Hammamiz eslab qolgan Amir Temur bobomizning ikkita rasmi orqali bitta genetik portretini tiklab ko'rmoqchiman. Qanunda boshladik. Onlayn darsligimda shogirdlarimga chizib ko'rsatib berdim. Tasdiqlangan portretni birinchi chizib olamiz va undan so'ng genetik chiziqlarni yuzini yarmiga o'tkazib chiqamiz. Amir Temur bobomizning haykalini, rasmini chizib olamiz va buni xarakterini ajratib chiqamiz. Yuzini yarmiga genetik chiziqlarni chizib chiqamiz va ikkita xarakterini ajratib, bitta qog'ozga umumiy genetik formulani kodlab olamiz va o'sha kod orqali qaytadan shakllantirib chiqamiz. Ikkita rasmdan hamma mimik xarakterini kodlab oldim va bitta umumiy ko'rinishiga ega bo'ldim. Bu safar vaqti 0 nuqtasida qo'rquvni ishga solib ko'rmoqchiman. Personajim tayyor. Ana endi ketdik o'tmishga. Chamasi 3 yoki 4 yoshdagi portreti yosh bolani anatomik jihatdan o'rganib chiqilgan holatda bu portret silindi. Chamasi 16-18 yosh atrofidagi portreti bu o'smir davridagi holatda analiz qilingan holatda chizilgan portreti. Chamasi 27-25 yosh atrofidagi odam muskuli yosh kattalashgan sari qanday o'zgarishini analiz qilingan holatda chizilgan portreti bu. Chamasi 40 yoshdagi portreti. Mimik xarakter yosh kattalashgan sari qanday ajin tushishini analiz qilingan holatda chizilgan portreti bu. 60 yoshdagi portreti. Mimik jihatdan qaragan insonning anatomiyasiga mos ravishda ishlandi. Va unga ozgina mimik jahli chiqqan holatini qo'shib ko'rdim. Xarakteriga nisbatan ajin teksturasi yuziga qanday yotishini aniqlab oldim. Va xursand holatda anatomik muskullari, ajinlari qanday ishishini analiz qilib chiqdim. Ana endi rangli versiyasini ishlab ko'ramiz. O'rtoqlar, 2 haftalik mehnat, 6 kun uxlamasdan chizgan portretim bu. Menimcha bu portretim million like arziydi deb o'ylayman. Agar ushbu video sizga yoqqan bo'lsa, obuna va yoqish tugmasini bosib qo'ysangiz, men xursand bo'lardim. Hammaga rahmat. Sizlar bilan Joy Hasanov bo'ldi.